Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Bugun 10-iyun, payshanba. Bugungi xabarlarni sizga men, Odil Ro'zaliyev yetkazaman. Dunyoning rivojlangan va sanoatlashgan 7 mamlakati rahbari shu hafta oxirida Britaniyada uchrashib, koronavirus iqlim o'zgarishi va soliqlar haqida gaplashishi kutilmoqda. Jo Bayden prezident bo'lganidan beri ilk bor xorijga chiqmoqda. Fransiya, Germaniya, Italiya, Yaponiya va Kanada uchun sobiq prezident Donald Trump bilan ishlash oson bo'lmagan, deydi germaniyalik tahlilchi Thomas Klein Brockhoff. The attempt to rebuild trust. Biden ittifoqchilar bilan yo'qolgan ishonchni tiklashga urinmoqda, deydi Marshall jamg'armasi eksperti. Unga ko'ra bu ish oson bo'lmaydi. Joe Biden uzoq muddatga o'zgargan Amerikaning o'tish rahbari degan shubha bor, deydi Klein Brockhoff. Shunga qaramay, deydi kuzatuvchilar, katta yettilik rahbarlari inoqligini ko'rsatishga harakat qiladi. COVID-ni yengish summit kun tartibidagi asosiy masalalardan, deydi Britaniya sobiq davlat maslahatchisi, endilikda Londonning Chatham uyi tahlil markazi eksperti Creon Butler. Summit mezboni Britaniya bosh vaziri Boris Jonson katta yettilik 2022 yil oxiriga borib, butun dunyoni koronavirusdan emlantirishda yordam beradi deya va'da bergan. Gapdan ishga o'tish o'ta muhim, deydi sobiq bosh vazir Gordon Brown. I think it's no exaggeration. Juma kuni boshlanadigan summitda hayot mamot masalalari ko'riladi. Unda qabul qilingan qarorlar kim emlanib sog'-salomat bo'lishini, kim esa emlanmasdan xavf ostida qolishini belgilaydi, deydi u. Katta yettilik rahbarlari iqlim o'zgarishiga qarshi kurash xususida gaplashadi. Savdo va soliq ham muhokama etiladi. Guruhga a'zo mamlakatlar moliya vazirlari o'tgan hafta yirik kompaniyalar uchun global soliq stavkasini kamida 15% atrofida belgilash rejasini qo'llab-quvvatladi. Bu o'ta katta o'zgarish. Kompaniyalar endi soliq uchun ro'yxatdan o'tgan mamlakatdagina soliq to'lamasdan yirik daromad ko'rayotgan, ammo shu paytgacha juda oz miqdorda soliq solayotgan mamlakatlarda ham jiddiy soliq to'laydi, deydi Creon Butler. Katta yettilik Cornwallda Rossiya va Xitoydan demokratik jamiyatlarga taralayotgan tahdidlarni ham muhokama etadi. Xitoy bilan aloqalarga kelganda g'arb davlatlari umumiy siyosat va yondashuvga kelisha oladimi? Mana shu asosiy masala. Biden esa o'zining AQShdagi siyosiy maqsadlari uchun bu uchrashuvlardan biror foyda chiqarishga harakat qiladi, deydi Marshall jamg'armasi tahlilchisi. Katta yettilik summitidan so'ng aksariyat rahbarlar dushanba kungi NATO majlisida qatnashish uchun Brusselga boradi. Seshanba kuni Biden Yevropa ittifoqi rahbarlari bilan, shundan bir kun keyin Jenevada Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan uchrashadi. AQShning Belarusga tayinlangan yangi elchisi Juli Fisherning 9-iyun kuni Senatda qonunchilarga aytishicha, muxolif bloger Roman Protasevichning o'tgan oy samolyotdan tushirilib hibsga olinishi ketidan Belarusning Rossiyaga tobeligi yanada kuchaygan. Unga ko'ra, Biden ma'muriyati Lukashenko hukumatiga qarshi yangi sanksiyalar hozirlamoqda. Bundan tashqari, Belarusni tark etishga majbur bo'lgan fuqarolik jamiyati rahbarlariga, Belarusda hukumatga qarshi vujudga kelgan guruhlarga, mustaqil matbuotga, inson huquqlarining poymol etilishi hollarini qayd etish uchun, ichki va tashqi muxolifat birligini saqlab turishga yordam berish uchun qo'shimcha 20 million dollar ajratishga qaror qildik, dedi diplomat. Prezident Biden Yevropaga safari chog'ida Rossiya rahbari bilan uchrashib, Belarus masalasini ko'tarishi kutilmoqda. AQSh qonunchilari qator tashabbuslar taklif etyapti. 23-may kuni Ryanair aviakompaniyasiga qarashli samolyotning majburan qo'ndirilishini izchil tergov qilib, javobgarlarga jazo choralarini belgilashimiz kerak. Agar harakatimiz va choralar sust bo'lsa, dunyodagi avtokratik rahbarlar demokratik faollarni xorijda nishonga olish mumkin degan xayolga boradi, deydi demokrat senator Bob Menendez. AQSh qonunchilari bilan telefon orqali muloqot qilgan Belarus muxolifati rahbari Svetlana Tixanovskayaning aytishicha, Lukashenko Belarusni Yevropaning Shimoliy Koreyasiga aylantirmoqda.
Rejim faqat zo'ravonlik bilan javob bermoqda. 35 ming odam hibsga olingan, siyosiy sababga ko'ra 3 mingta jinoiy ish ochilgan, minglab kaltaklash va qiynoqqa solish holatlari, kamida 10 odam o'lgan, deydi u. Belarusni 1994-yildan beri boshqarayotgan Lukashenko hafta boshida ruxsatsiz namoyish qilgan odamlar uchun qamoq muddatini uzaytirishga qaratilgan qonun loyihasini imzoladi. Mamlakat 2020-yil avgustidan beri siyosiy tanazzulga yuz tutgan. Aholining bir qismi Lukashenkoning saylovdagi g'alabasini tan olishdan bosh tortmoqda. Misr poytaxti Qohirada Isroil va Hamasning 11 kunlik to'qnashuvi oqibatida vayron bo'lgan G'azoni tiklash masalasi ko'rildi. Qayta qurish anjumanida bir necha mahalliy qurilish kompaniyalari qatnashgan. Falastin elchisi Diab Alluhning aytishicha, Misr vositachiligida ixtilofga barham berildi. Endi esa Qohira G'azoni tiklashga bel bog'lamoqda. Misr prezidenti Abdul Fattoh al-Sisi sektorga muhandislar va qurilish texnikasini yuborishni buyurgan. Misr bayroqlari tikilgan o'nlab buldozer G'azo ko'chalarini vayron bo'lgan imoratlar qoldiqlaridan tozalamoqda. Misr qayta qurish uchun 500 million dollar ajratishga va'da bergan. Isroil Hamas mojarosida 250 dan ziyod falastinlik va 13 isroillik halok bo'lgan. Misr vositachiligida tomonlar sulhga kelishdi. Rossiya harbiy floti Tinch okeanida yirik harbiy mashqlar boshlagan. Mashg'ulotlarda 20 ga yaqin suvosti va suvusti kemalari, ko'mak kemalari, kemaga qarshi samolyotlar, qiruvchi samolyotlar qatnashmoqda. Mudofaa vazirligiga ko'ra, taktik guruhlar mashg'ulotlar nuqtasiga yetgunga qadar salkam 4000 kilometrlik masofani bosib o'tgan. Harbiylar dengiz aloqa vositalarini himoya qilish, dushmanning suvusti va suvosti kemalarini topib kuzatish uchun kemalar va aviatsiya o'rtasidagi aloqani yo'lga qo'yishni mashq qilmoqda. Harbiy dengiz mashg'ulotlaridan tashqari Rossiya harbiylari kelasi hafta Belarus va Serbiya qo'shinlari bilan birgalikda quruqlikda ham mashq qiladi. Slavyan birodarligi 2021 deb nomlangan mashg'ulotlar 2015-yildan beri har yili o'tkaziladi. Mongoliyada o'tgan prezident saylovlarida sobiq bosh vazir Uxnagin Xurelsuh katta farq bilan g'alaba qozondi. Nomzod saylovda hukmron Mongoliya xalq partiyasidan qatnashib 68% ovoz olgan. Bu mamlakatda 1990-yilda demokratik saylovlar joriy etilganidan beri eng yuqori ko'rsatkich. G'olibning asosiy raqiblaridan biri parlament sobiq deputati bo'lib, u 20% to'plagan. Boshqasi esa muxolif partiya sobiq raisi 6%. Mongoliyada yaqinda konstitutsiyaga kiritilgan tuzatishlarga ko'ra davlat rahbarining vakolatlari qisqargan. Bir odam faqat bir muddat 6 yil prezident bo'lishi mumkin xolos. Hindistonning Mumbai shahrida bir uy qulashi natijasida 11 odam, jumladan 8 ta bola o'lgan. Mahalliy amaldorlarning aytishicha, voqea tunda ro'y bergan. 15 odam vayronalar ostidan qutqarilgan, 8 nafari kasalxonaga jo'natilgan. Shaharda jalalar boshlanib, uylarning suvga to'lishi oqibatida Mumbaida bu kabi fojialar tez-tez uchrab turadi. Kelasi haftadan boshlab Germaniyada koronavirusdan emlangan odamlarga raqamli sertifikatlar berila boshlaydi. Ba'zilar nazarida hukmron Nasroniy demokratik ittifoqi partiyasi sentyabrda bo'ladigan saylovlardan oldin shu yo'l bilan saylovchilar mehrini qozonmoqchi. Sertifikat smartfonda maxsus ilovada belgilanadi. Germaniyada salkam 20 million odam koronavirusdan to'liq emlangan. Ularga emlanganlik haqida sariq karta berilgan, biroq hamma ham uni o'z yonida olib yurishni istamaydi, yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi. Raqamli spravka restoranlarga borganda yoki sayohat qilganda cheklovlardan xoli bo'lish uchun qo'l keladi. Yevropa ittifoqi hududida umumiy raqamli sertifikat bo'lmaydi. Yevropa parlamenti buni har bir mamlakat ixtiyoriga topshirgan. Siz Xalqaro hayot dasturida 10 iyun payshanba yangiliklari bilan tanishdingiz. Ertaga ko'rishguncha omon bo'ling.